Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun Sirojbek görmeye geldik. Sirojbekni mazasi qochibdi. Сахар i 19 mi 20 ko'tarilib ketgan. Bu videoni qo'ymayacak edik, lekin negativlar kasal vaqti bormadi deb aytmaslik uchun qo'yib o'tyapmiz. Assalomu alaykum. Sirojbek. Chiqsan? Tanidingmi? Yine sana свежий buqara go'shtidan bu. Sirojbek, yaxshimisan aka? Iloyim yaxshi bo'lib ketgaysan. Muxlislaring, xudo xohlasa, yana so'rab turadi, bir göster dedik. Endi mazang yo'q adoying bo'libsan. Tufalan, iloyim yaxshi bo'lib ketgaysan. Olsun, numara Yo'q, qo'ying bitkiysan. Mana. Xudo xohlasa qo'yaman. Ne gap bo'ldi, Sirojbek? Сахар i 19-20 ga chiqdi. Сахар i bor, Давление. Давление si bor, shishib o'tiribdi. Boshda gripp bo'ldi, keyin yaxshi bo'ldidan shunday bir kasal bo'ldi-ku. Tushundingmi? Yurmaydi. Shular elimdan tutib ishga chiqaraman, yana kelib joyida yotiramiz. Yani boyoqlarda kelgandan ming marta yaxshi tufalan. Boyoqlardan qo'rqizadi. Hozir yaxshi so'yindim. Pastda nomerlarni qo'yamiz, bemalol telefon etsadan bir gaplashib, Sirojbek bilan ko'nglini ko'tarib, kimda nov niyat bo'lsa, bemalol telefon etishingiz mumkin. Ishlab turibdi nomering, ha? Qolaversa, do'stlar, sizlarga iltimos. Ko'pniki ko'l ur deydi dama, to'g'rimi? Bir duo qilib qo'yinglar, yaxshi bo'lsin deb, xudo xohlasa, buni Alloh taolo xohlasa darrov yaxshi etadi. Doktorlar yaxshi etib bilmasligi mumkin, lekin Xudo taolo uchun o ilojsiz narsamiz yo'q. Alloh shifosini bersin deb kommentariya yozib qo'yinglar, do'stlar. Hammangiz Alloh rozi bo'lsin. Men aytayman-da muxlislarga. Men aydinman muxlislarim. Yani o'tirib to'qatlan, yeb o'tirib to'qatlan, oldi hozir. Ha, Yaxshi bo'lib ketsin. Rahmat. Rahmat.